Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar. Ketdi aka. Aka ketdi duomi. Yunusobod 19. 3-podyezdgami? Ha, qayerdan bilasiz aka? O'zim taxmin qildim. Подозрительный buning. Sevgan qizingizmi, aka? Ha, sevishimiz anchadan beri. Ne, tinchlik? Yo, o'zi. Hayda endi aka. Qo'lidan ushlaganmisiz, aka? Конечно, ushlayman aka, faqat qo'lidan ushlayman. Ha, yo'q. G'alati savollar berar ekansiz. Aka, mashinangizni haydasangiz bo'lmaydimi? Aka, oxirgi savolim. Hop. Kechasi telefonda gaplashib chiqasizlarmi? Конечно, kechki payt ertalabgacha gaplashamiz. Nima? Shu uchun tushunmayapman ekanda. Tushunmadim. Nima, yo, yo, hech narsa. Nima deyapsiz aka? Sizga nima qizig'i bor, boru bu qizim bilan qachongacha gaplashaman, nima qilaman, unaqa o'zicha.